Uyingizda gaz yo'qmi? Ana endi ozgina ovqat uchun ham o'choq qilishi shart emas. Bu qozon sizni mushkulingizni ancha osonlashtiradi. Buni qarang, juda bir ixcham, aqlli ishlangan, tokda ishlaydi. Bu yog'iga bemalol tokda ovqat qilsangiz bo'ladi. Hozir mana uydagilar bilan chiroyli qilib dimlama qilyapmiz. Kuzatib tursanglar, natijasini ko'rsatamiz. Qozonni ko'rishinglar mumkin, ichi keramika bo'ladi, yopishib qolmaydi. Eng qizig'i, gaz bilan bir xil vaqtda pishadi. Buni maza qiladigan joyi aytaymi nimada? Kimdirlar uyga gaz tortmagan bo'ladi yokida uyda gaz bo'lmagan bo'ladi. O'choq olib ovora bo'lishi shart emas. Mana shu qozon bilan bemalol ovqatlanib qolsangiz bo'ladi. Hammani ham imkoniyati yo'q o'choq qilishga. O'shaning uchun mana shu qozonni bemalol maza qilib pishirib olsangiz bo'ladi. Keyin mana ko'tarib ko'rsatyapman sizlarga, 3 qavat material bo'ladi, tok urmaydi, issiq o'tmaydi. Ko'rishinglar mumkin, ovqat qovurilib turibdi, tugmachasi bo'ladi. Mana tez varianti bo'ladi. Bu o'chirasiz, bu yoqqa sekinlashtirsangiz bo'ladi. Mana qaynab qovurilib turibdi. Xo'p, o'ta xavfsiz ishlangan. Yosh kattalar uchun ham juda qulayda bu. O'tirib olib bemalol qilsanglar bo'ladi. Agar дом da turadigan bo'lsangiz, gaz o'chib qolsa, bitta olib qo'ying, kerak bo'lib qoladi. Mana ovqatimiz ham pishdi. Voh, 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 mana hidini qarang. Oh. O'zi bu qozondan har bitta xonadonda bo'lsa, och qolmaysiz, ishonavering. Yuvayotganda ham bemalol yuvsangiz bo'ladi. Mana bu yerda shnuri bor. Uzib tashlaysiz, аккуратно yuvadigan bo'lsangiz, sizga uzoq yil xizmat qilib beradi. Shunaqa ekan, bemalol qo'rqmasdan xarid qilsangiz bo'ladi. Hoziroq buyurtma beringlar.